xoseb gvardiola ga yetib oldi mubappe yozda real madridga o'tadi assalomu alaykum e'tiboringiz markazida real madrid yangiliklari kanali va biz davom etamiz videoga albatta real madrid uchun like bosib bizni qo'llab quvvatlab qo'yasiz degan umiddamiz demak like bosgan bo'lsangiz biz navbatni yangiliklarga beramiz boshladik rodrigo barselona bilan hammasi hal edi real madrid hujumchisi rodrigo real madridga o'tishdan oldin barselonaga o'tish tafsilotlarini kelishib olganini esladi barselona bilan deyarli hammasi hal bo'lgandi shunchaki shartnoma imzolashim kerak edi men dadamdan so'radim real madriddan biror bir taklif bormi hech narsa yo'q edi men dam olish kunigacha kutishni so'radim chunki bizda o'yin bor edi men esa shunday dedim maydonda yirtib tashlayman real meni payqadi deya rodrigo so'zlarini keltiradi globee sporte nashri real madrid karvaxal yoki mendini markaziy himoyada o'ynatmoqchi real madrid markaziy himoyachisi sifatida ferlan mendi yoki dani karvaxaldan foydalanishi mumkin as xabarga ko'ra madrid klubi asosiy markaziy himoyachi eder militao jarohat olgach bu pozitsiya haqida o'ylamoqda va qanot futbolchilardan foydalanishni rejalashtirmoqda shuningdek yana bir variant akademiyadan himoyachilarni jalb qilish sizga kazino, kazino uz telegram kanalini tavsiya qilamiz bu kanalda har kuni ishonchli stavkalar beriladi kazino o'yinlariga aniq o'tadigan strategiyalarni aynan ushbu telegram kanaldan topishingiz mumkin mo'maygina daromad qilishni istasangiz unda kazino uz telegram kanaliga obuna bo'ling kanalga o'tish manzili kommentariyada ko'rsatilgan kurtuva va militavo muvaffaqiyatli operatsiya qilindi real madrid tibo kurtuva va eder militavoning operatsiyalari natijalarini e'lon qildi ikkala futbolchining ham xojsimon bog'lamlari yirtilgandi darvozabon mashg'ulot paytida himoyachi la liganing 1 turidagi atletikka qarshi o'yinda madrid klubi kurtuva operatsiyasini muvaffaqiyatli o'tkazgani va yaqin kunlarda tiklanish jarayonini boshlashini ma'lum qildi kop ma'lumotlarga ko'ra bugun militavo ham muvaffaqiyatli operatsiya qilingan gvardiola anchelottiga yetib oldi manchester city bosh murabbiyi xosep gvardiola faoliyatida 4 marotaba ufa super kubogini qo'lga kiritdi ispaniyalik mutaxassis ushbu ko'rsatkich bo'yicha hozirda real madridda ishlayotgan italiyalik murabbiy Carlo Ancelotti ga yetib oldi endilikda ikkala murabbiy ham ushbu turnirdagi g'alabalar bo'yicha rekordchi hisoblanadi chunki Ancelotti ham 4 marotaba UEFA super qo'lga kiritgan eslatib o'tamiz UEFA super uchun o'yinda manchester City Sevilla ni penaltilar seriyasida mag'lub etgandi mubappe real madridga xabar jo'natdi fransiya terma jamoasi va PSG hujumchisi Kylian mbape kelajagi borasida aniq bir qarorga kelib bo'ldi 24 yoshli hujumchi o'yin amaliyotiga ega bo'lish uchun PSG ning shartnomani 2025 yilning yozigacha uzaytirish bo'yicha talabini qabul qilishga majbur bo'lgan edi shunga qaramay mubappe kelasi yoz real madridga ko'chib o'tishga tayyor ekanini ta'kidladi biroq PSG bilan amaldagi shartnomasi davom etayotgani uchun madrid klubi kelasi yozda ma'lum miqdorda xarajat qilishiga to'g'ri keladi real madrid la liga ikkinchi turida almeriya mehmoni bo'ladi ushbu uchrashuvda jamoamizga omad tilab qo'ying biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling bizdan uzoqlashmang